Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlar bilan domashniy tovuqdan juda ham xil-xil bo'lib chiqadigan sho'rva qilishni o'rgatmoqchiman. Qani bo'lmasa ishimizni bismillah deb boshlaymiz. Avvalambor tovuqlarimizni yaxshilab yuvib olgach, qozonchamizni ichiga solib olib, suvlar bilan ichini to'ldirib olamiz va qaynatishga qo'yamiz. Qaynashni boshlashi bilan mana shunaqa ustiga ko'p pichalar chiqib qoladi, bularni olib tashlaymiz. Tarelkamizda ko'rsatilgan sabzavotlarni ketma-ketlikda solib olamiz. Bir to'la kartoshkalarni ham solib olishga shosha ko'rmang. Ketma-ketlikda tabga ko'ra tuz hamda ziravorlarni solib olamiz. Sabzlarimiz pishishiga yaqin esa kartoshkalarimizni ham solib olib qaynatib olamiz. Ovqatni suzishga 10 minut qolganda chesnoklarni ham solib olamiz. Sabzavotlarimizning ta'mi sho'rvaga chiqib bo'lgach esa bularni olib qo'yamiz. Va issiq sho'rvamizni kosalarga sizib olib, chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Hididan sarmast bo'ladigan, ko'rsa ko'z quvonadigan bu sho'rvamizni albatta tayyorlab ko'ringlar. Ana endi issiq nonlarni sindirib olib, maza qilib tanovul qilamiz. Hammalarga yoqimli ishtaha tilayman. Sizlar bilan pishir kuydir qilib charchamaydigan Zilixon Vlogs bo'ldi. Azizlarim, kelgusi video retseptlarda ko'rishguncha Allohim sizlarni o'z panohida asrasin.